İctimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabar yuzasidan o'rganishlar olib borilganda 2022 yilning 27-dekabr kuni soat taxminan 10:00 larda Ko'kdala tumani Suvliq mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 76-chi maktab o'yingohi hududida maktabning 3 nafar 11-sinf o'quvchilari Lacetti va 2 ta Cobalt rusumli avtomashinalarida huquqbuzarliklar sodir etgan. Holat yuzasidan o'quvchilarning ota-onalariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasi 1-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, tegishli chora ko'rildi. Qo'shdik o'g'limiz 968-da jentra mashinada uydan minib ketgan. Men uyda yo'q edim. O'g'limni endi nazoratga olamiz. Nazorat minib ketdi. Qalti uyda turgani uchun maktabga minib borganda boshqa takrorlanmaydi. Mashin uyda bo'lgan. Ukamiz maşını minib ketganda o'sha 27 dekabr kuni maşında maktabga minib borib, hozir sho'xlik qilibdi. Bu holat boshqa takrorlanmaydi endi. Nazorat qilamiz. Xaros qoldirmaymiz maşını bo'ldi. Avtomashina tegishli hujjatlarsiz boshqargan 3 nafar o'quvchilarga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135-modda 2-qismi bilan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. 75086 KB avtomobil boshqaruvda men bo'lganman. Şu hala kaptırıp erçen aynı alıp biz Ruslar mı yani? Bu başka tekrarlanmaydı bu. Yaşlık kapımız bu başka tekrarlanmaydı bu. Kıgan işimle bir şey yemem ben. Mektepte erçeğe kalbi bana açıp bir iki martta aynı aldık. Kalbim işimden bir şey yemem başka tekrarlanmaydı. Yaşlık kapıydı gibi. Başka tekrarlanmaydı. Soğuluk kışlarda 76. mektepte okuyum ben. 27. dekabr kuni mashina minib borib, archada aylanib sho'l qilib qo'ydik. Akamning nomida bugun Cobalt rusumli 72-742 Q avtomobilda aylandik. Bosh qaytarilmaydi. Yosh qilib qo'ydik, qilgan ishimdan pushaymonman. Maktab direktori, psixologi va boshqa mas'ullar faoliyatiga qonunchilik doirasida huquqiy baho berilishini ma'lum qilingan, deyiladi Qashqadaryo viloyati xalq ta'lim boshqarmasi axborot xizmati xabarida. Bolalar o'z boshimchalik bilan darvozani ochib, kirib archa to'ragida aylangan. Bu maktab ichidagidan yugurishgan borib, mashinalar to'xtatib tashqariga chiqarib yubordik. Buni internetga o'quvchilar chiqarib yubordi. Undan bexabar qolibmiz biz. Hurmatli fuqarolar hamda harakat ishtirokchilaridan belgilangan tartib qoidalariga og'ishmay amal qilishlarini, ota-onalardan esa farzand tarbiyasiga e'tiborli bo'lishlarini so'rab qolamiz.